بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى mana bu kirib kelgan Qur'on oyini, Qur'on nozil bo'lgan oyini barchalarimizga barakotli qilsin. Bu oydan gunohlardan poklangan holda chiqishligimizni har birimizga nasib qilsin. Bizdan oldin o'tgan salaf solihlar Ramazon oyi kirsa, Ramazon oyida Qur'on tilovatini ko'paytirar edi. Nimaga? Alloh taolo Qur'onni mana shu oyda nozil qildi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadiki: "Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'onu hudan lin-nas." U oy shunday oyki, u oyda Qur'on nozil bo'lgan. U oyda insonlarni hidoyatga chorlovchi Qur'on nozil bo'lgan. Rasululloh alayhissalatu vassalam aytganlarki: "Iqra'u al-Qur'ona fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Qur'on o'qinglar, chunki Qur'on qiyomat kunida sahabiga shafoatchi bo'lib keladi dedi. Allohu akbar. Qur'on yodlashligimiz, Qur'onni tilovat qilishligimiz, Qur'onga amal qilishligimiz mana bu Qur'on qiyomat kunida bizga shafoatchi bo'lib kelar ekan. Rasululloh alayhi vasallam yana bir hadislarda aytadiki: "Inna Alloha ta'ala ahlina minan nas." قالوا يا رسول الله من هم؟ قال هم أهل القرآن وأهل الله خاصته. رسول الله عليه الصلاة والسلام aytibdilar ki albatta Alloh taolaning insonlar ichida ahli bor, insonlar ichida yaqini bor, insonlarning ichida oilasi bor dedi. Bundan sahobalar ajablanib, ya Rasululloh, kim ular? Kim u Alloh taolaning ahli deb so'raganlarida Rasululloh alayhi vasallam ular Qur'onga ahl bo'lgan kimsalardir. Qur'onni yodlab, unga amal qilishlik Alloh taologa ahl bo'lishlik demakdir. Va u Alloh taoloning xos bandalaridir dedilar. Oliy radhiyallohu anhu katta g'alabalarga, ko'p yutuqlarga erishgan payt Qur'onni oldiga kelib, Allohning kalomini qo'llariga olib, aytdilarki yig'lagan hollarida: "Ey Qur'on, ey Allohning kalomi, bugun meni sendan jihad chalg'itib qo'ydi. Bugun meni sendan Allohning dushmanlarini yakson qilishlik chalg'itib qo'ydi" dedi. Yig'lagan holida Allohu akbar. Shunday sahobiy Qur'onni qo'llariga olib, "Ey Qur'on, Allohning kalomi, bugun seni mendan jihad chalg'itib qo'ydi" deyapti. "Ey Xolid, Allohga qasam, vallohi, bugun bizning davrimizda, bizning davrimizga kelib jihad emas, jihoz chalg'itib qo'ydi. Allohning kalomidan bizni jihoz chalg'itib qo'ydi. Nimaga Xolid roziyallohu anhu qo'liga Qur'onni olib turib, sendan meni jihoz chalg'itib qo'ydi" deb turib yig'lardilar. Chunki ular Qur'onni lazzatini, Qur'onni mohiyatini, Qur'on halovatini, Qur'on qanday orom berishligini bilardilar. Chunki Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadi: "Astaudu billah الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب" إيمان keltirgan kimsalar Allohni zikr qilishlik bilan, Alloh taolaning kalomini o'qishlik bilan, Qur'on o'qishlik bilan qalblari orom oladi. Alloh taolo oyat davomida aytayaptiki: "Allohni zikr qilishligi bilan, Qur'on o'qishligi bilan qalblaringiz orom olmaydimi?" deydi. Hozirdan Qur'onni olaylik, Qur'on tilovat qilaylik, Qur'onga haris bo'laylik. Chunki bir harfga 10 hasanat dedi. Chunki Allohni ahli dedi. Chunki jannatda martabasi ko'tariladi dedi. Chunki Qur'on qiyomat kuni sahabiga shafoatchi bo'lib keladi dedi. Allohu akbar.